Assalomu alaykum, Sovchilar o'z kanalining aziz muxlislari. Sizlardan kelgan navbatdagi kuyovlikka nomzodimiz bilan tanishing. Navbatdagi kuyovlikka nomzod bilan tanishing. Yoshlari 22 da, millatlari o'zbek. Ma'lumotlari o'rta. Hozirgi paytda Rossiyada ishlar ekanlar. Kelinning yosh chegarasini 18-20 yoshgacha deb belgilabdilar. Yashash joylarini keyinchalik Farg'ona deb ko'rsatibdilar. Qo'yiladigan talablari uyim, joyim deydigan, iboli, hayoli, turmush o'rtog'iga vafoli insonni qidiryapman deb qoldiribdilar. Nomzodimiz haqidagi qolgan barcha ma'lumotlarni 97 kodi bilan 888 46 88 raqamiga Telegram orqali yozib bilib olishingiz mumkin. Azizlar, balki siz ham o'z juftingizni izlayotgandirsiz. Agarda sizni ham kanalimizga ehtiyojingiz bo'lsa, unda 97 kodi bilan 888 46 88 raqamiga Telegram orqali yozib murojaat qilishingiz mumkin. Haftaning istalgan kuni 24 soat mobaynida siz uchun xizmatdamiz. Agarda o'z juftingizni topib baxtli bo'lsangiz, biz ham albatta baxtiyormiz. Azizlar, doimo sevib sevilish baxtiga muyassar bo'ling va kanalimizdan uzoqlashmang.